La bu deb yig'lab o'tirsam, baradalik amakcha siz bilet bor deb yozib qolsalar bo'ladi. Burnimdan artdim-da, sразу javob berdim. Bo'ldi, boraman dedim. Birinchi marta вечеринка keldim, bilasizlarmi? Umuman kutmagandim даже o'zimdan. Chunki men uchun To'dako'lga вечеринкаga borish bu вообще kim qanaqa qizlar boradigan joy edi. Habsaga shuni o'rgatgandilar. вечеринкani o'zi emas, вечеринкаga borgancha ish qilib hayotimni yarmini yedim. Men cho'milishdan dahshat qo'rqaman-da. Даже cho'milishga borganimga ham triko, futbolka, shunaqa narsalar bilan suvni yoniga kirib chilib qilardim. Ili balon bilan cho'milardim. Hayotimga birinchi marta kupalnik qidirdim. Hammaga bor kupalnik, menga yo'q, ishonasizlarmi? Iklima Shamsiyeva bor ekanlar. Borib men libos bay iklimadan olib keling dedi. Bittaga ana shu ustimdagi ko'kni yaxshi ko'rib sevib qoldim-da. Men aytdim, to'y bo'lsam ana shuni kiyaman apaginam deb shapigina olib keldim. Endi mo'shin problema bo'lsa bo'ladimi? Hamma narsa taq mo'shin yo'qda. Yig'lab o'tirgandim. Istoriya ham qo'ydim. Iltimos mo'shin top beringlar. Uni ham shu Buxoro rentkar bor ekan. Ibi ana keling. Ibi qaysi mo'shin, nechta mo'shin kerak desalar bo'ladi. Bor, mo'shinni ham olib keldim. Shunday qilib bir balo qilib yo'lga chiqdik. Yo'lga keyin Kabitchim degan bloger apa bor ekanlar. U kishini ham o'zimiz bilan u yoqqa borsak, hakim aka pul tarqatib yotibdilar-da, odamni ko'zini o'ynatib. Keyin kechasi bilib qoldi. Ishonasizlarmi, odamlar yarim goli o'ynab yuribdi. Men bechora xuddi hijobda kiyingan bo'lsam ham o'ynashga uyalib yuribman. Kuni bilan yugurgandim, hech balo yemaganman. Shunaqa och qolganman. Boshlarim aylanib ketsa bo'ladimi? Alqotcha qilib qo'ygan joyga borsam agar odamlar alqot yemasa ham o'sha yoqni to'ldirib o'tiribdi-da. Men shunday asablarim buzildi. Bir vaqt salutlar otilib, Mubin Lolo bilan massa kirib kelib, xuligan ashulalar bilan hammani o'ynatib tashadi-ku. Ish qilib Mubin Loloni ham ko'rdim, вечеринкani ham ko'rdim, meza qilib dam oldim. Keyin uyga keldik. Ha, aytgancha, hishlarim bilan ketgandim. Yana gap qilmanglar.